eng hurmatli tomoshabinlari, sizlar bilan yana men Big Blogs kanalining admini Bektemir Xursanov. Bugun men sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarning muhimlarini aytib bermoqchiman. Tog'li Qorabog' mojarosi yana davom etmoqda. Ozarbayjonning Ganja shahridagi raketa zarbasi oqibatlari juda ayanchli ahvolda. Armaniston va Ozarbayjon mudofaa vazirliklari bir-birini Tog'li Qorabog' mintaqasida o't ochishni to'xtatish rejimini buzishda ayblagan edi. Shundan so'ng Ozarbayjon bosh prokuraturasi Ganja shahridagi otishmada raketa turar joy binosiga borib tushishi natijasida 5 nafar tinch aholi vakili halok bo'lgani, 28 nafar odam jarohatlangani ma'lum qilingan edi. Hodisa joyida qidiruv ishlari davom etmoqda. Mamlakatning ikkinchi yirik shahri sanalgan Ganja hududi Armaniston hududidan turib o'qqa tutilgan raketa haqida Ozarbayjon mudofaa vazirligi xabar bergan edi. Biroq rasmiy Yerevan buni yolg'on ma'lumot deb atagan. Tog'li Qorabog' mojarosi avj ola boshlagandan beri Ozarbayjon va Armaniston bir-birlarini aholi punktlarini o'qqa tutishda ayblamoqda. Shu bilan birga ikkala tomon ham bunga aloqadorligini inkor etib kelmoqda. Ozarbayjonning Ganja shahrida Tog'li Qorabog' mintaqasi uchun jang paytida qarindoshlari raketa portlashi natijasida bedarak yo'qolgan ayollar va qidiruv va qutqaruv guruhlari marhumlarning jasadini jangovar harakatlar paytida raketa bilan urilgan va portlash joyida halok bo'lgan Stampankaratdagi harbiy to'qnashuv natijasida mashinalar va portlash jarayonida jarohat olgan 5 yoshli Baxtiyor Elnur topilgan. Baxtiyor Elnurning singlisi Sehla ham topilgani aniq. Qutqaruvchi va qutqaruvchi itlar bilan portlash jarayonida tirik qolganlarni qidiruv ishlari olib borilmoqda. Ozarbayjonning Ganja shahridagi portlash va jang paytida halok bo'lganlarni va marhum jasadlarni qidiruv qutqaruv guruhlari portlash joyidan olib chiqib ketmoqda. Ozarbayjonning Terter shahridagi zarar ko'rgan Imom Abisov ham o'z uyidan ayrilgani juda ayanchli ahvol. Qidiruv qutqaruv guruhlari Ozarbayjonning Ganja shahrida 11 oktyabr kuni Tog'li Qorabog' mintaqasi uchun jangovar harakatlar paytida urilgan raketa portlagan joyda tuni kun faoliyatini olib bormoqda. Shu kuni Armaniston va Ozarbayjon Tog'li Qorabog' uchun tuzilgan Moskvadagi sulhni buzishganda ayblamoqda. YouTube ijtimoiy tarmog'ida Big Blogs kanalining yuksalishi uchun like, kommentariy va obuna bo'lgan aziz do'stlarim, sizlarga yaqin kunlarda biznes sohasiga oid bo'lgan eng zo'r va eng yaxshi biznes turlarini va biznes treninglardan lavhalar va o'zimning fikrlarim va biznes turlarining sharhlarini sizlarga keyinchalik video qilib men sizlarga ko'rsatib beraman. Shuning uchun siz hozirchalik KineMaster dasturidagi va boshqa dasturdagi video darsliklarimni tomosha qilib boringizlar va men 100 ta like yoki yana kanalim rivojlanaversa men sizlarga biznes sohasiga oid bo'lgan videolarimni chiqarishga davom etaman.